İctimai tarmoqlarda Buxoro Toshkent yo'nalishida harakatlanayotgan Afrosiyob poyezdi 18 bosh qo'ylarni urib ketgani haqida xabarlar tarqaldi. Muxbirimiz Mo'tabar Nurmuhammedova voqea tafsilotlarini o'rgandi. Buxoro Toshkent yo'nalishida harakatlanayotgan Afrosiyob poyezdida qon dog'lar qanday paydo bo'ldi? Poyezd yo'lda qo'ylar to'dasini urib yuborgan rostmi? İctimai tarmoqlarda Buxoro Toshkent yo'nalishida harakatlanayotgan Afrosiyob poyezdining lokomotivida qon izlari borligi va u nimanidir yoki kimnidir urib ketgani haqidagi xabarlar tarqaldi. Samarqand viloyati transportda xavfsizlikni ta'minlash boshqarmasi xodimlari lokomotiv o'sha kuni qo'ylar to'dasiga duch kelganini aytmoqda. Joriy yilning 11-noyabr kuni soat 05:31 larda Samarqand transport xavfsizlikni ta'minlash boshqarmasi navbatchilik qismiga Buxoro, Samarqand, Toshkent yo'nalishidagi Afrosiyob poyezdi Ziroblok, Kattaqo'rg'on bekatlari oralig'ida qo'ylarni urib ketgan to'g'risida ma'lumot kelib tushgan. Ushbu ma'lumotga asosan transport xavfsizlik ta'minlash boshqarmasining navbatchilik qismiga kelib tushgan ma'lumotga asosan tezkor tergov shakllantirib voqea joyiga yuborilgan. Voqea joyiga yuborilgan vaqtda Afrosiyob tezyurar poyezdimiz 18 bosh qo'yni urib ketgan holat aniqlangan. Surishtiruvlar davomida Afrosiyob tezyurar yo'lovchi poyezdi temir yo'l bekatlari oralig'ida urib ketgan qarovsiz qo'ylar Narpay tumanida yashovchi fuqaroga tegishli ekanligi aniqlangan. Hozirda holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv ishlari olib borilmoqda. Hozirda yetkazilgan zararlarni qoplash maqsadida O'zbekiston temir yo'llar AJ'ga aloqa xatlari yuborilgan. Hozirda tergovga qadar tekshiruv ishlari amalga oshirilmoqda. Mo'tabar Nurmuhammedova, Ozodbek Nurmuhammedov, Samarqanddan.